Chilonzor tumani Zarqo'rg'on mahallasidagi qorong'u joyda to'xtab turgan Spark rusumli avtomobil ichki ishlar xodimlarini e'tiborini tortdi. Xodimlar voqea joyiga borib, avtomashinani ko'zdan kechirishganida uning ichidan bir nechta turdagi psixotrop dori moddalari topildi. Holatga yana ham aniqlik kiritish maqsadida fuqarolarni va avtomashinani ichki ishlar bo'limiga olib kelishdi. Dastlab ichki ishlar xodimlari Spark avtomashinasining ichida o'tirgan fuqarolarni xolislar ishtirokida tekshirishadi. Fuqarolar esa turli xil nojoyi xatti-harakatlar qilib, xodimlarda yanada kuchliroq shubha uyg'otishadi. Shundan so'ng esa ichki ishlar xodimlari xolislar ishtirokida Spark avtomashinasining salon qismini sinchkovlik bilan tekshirib chiqishadi va natijada avtomashina ichida bo'lgan fuqarolarni ichki ishlar bo'limiga olib kelinganidan keyin fuqarolar ushbu dorilar psixotrop dori moddalari emasligini va dorilarni oldi-sotdisi bilan shug'ullanmaslikni aytishdi. Chilonzor tumani 16 mavze 17 uy oldida oq rangli Spark ichida 3 nafar fuqaro shubhalantiruvchi harakatlar qilayotgani uchun oldiga borib shaxsini aniqlash maqsadida tekshirib ko'rdik. Fuqarolarni va avtomobilni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirgan vaqtimizda avtomobilni oldi o'rindig'ida shubhali paket borligini ko'rdik va xolislar ishtirokida ochib uni ko'rganimizda ko'p miqdorda psixotrop moddalar, har xil tabletkalar ko'rib qoldik va holat yuzasidan ushbu fuqarolarni 3-sonli ichki ishlar bo'limiga olib keldik.